Jang bo'lgan holatda ko'pchilik o'zini yo'qotib qo'yadi. Tepaga chiqdim, tapir tupur yo'q. Pura, zarba, ikkinchi bo'lsa, ushladi bitta qo'lni. Ikkinchi qo'l bilan hujum qursin. Avvalroq aqlan, oyoq ochasini tarz buraman. Kirichasi. Hop da yim. Endi ko'pchilik gipks bo'ladi, jujutsu bilan yaxshi shug'ullanganlar. Nima qila? Qo'l to'xtatdi. Qo'l mana bunda to'xtadi. Bu yerda balivoy yo'q. Balivoy o'xshash uchun bosh qarmoqni tepaga qaratishimiz kerak mana. Bo'ldi, bu yerda balivoy bor. Agar qo'l burarib qolsa ham bu yerda yo'q. Bunaqasi bo'lsa ham bu yerda yo'q. Iloji boricha barmoqni tepaga qaragan holatida ishlardik, sal tas ko'taram bo'ldi balivoy. Ketamiz. Keyingi priyomimizda xuddi shu holatda trigon